Bugun yurtimizda kirib kelayotgan yangi yilni munosib kutib olish ishlari ayni avjida. Joylarda o'rnatilgan archalar atrofi yurtdoshlarimiz bilan gavjum. Bu esa bayramni ko'tarinki ruhda o'tkazishga xizmat qilmoqda. Jizzax shahrida joylashgan mana bu archaning uzunligi 30 metrni tashkil etar ekan. Ko'rib turganingizdek, archaning atrofi yurtdoshlarimiz bilan gavjum. Siz bu yerga kelganingizdan so'ng har xil shou dasturlar hamda bayramlarga guvoh bo'lishingiz mumkin. Hozirgi kunda Jizzax shahrida yangi yilni ko'tarinki ruhda o'tkazish uchun karnavallar, raqslar, yulduzli yangi yil va ajoyib yutuqli o'yinlar dasturi bo'lib o'tmoqda. Sher bilasmi? Qaysi yerda aytib beringchi? Atrofdagi qorbobo va qorqizlar albatta kayfiyatimizni ko'taradi. Ma'lumot uchun aytib o'tamizki, qorbobo bilan kamerada rasmga tushish narxi 20 ming so'm. Archaning yonida bir kishining rasmga tushish narxi esa 5 ming so'mni talab qiladi. Kaba amaliy ishlarning olib borilishi Jizzax shahri aholisini yangi yilni ko'ngildagidek o'tkazishga xizmat qilmoqda. Barchangizni kirib kelayotgan 2023 yil bilan tabriklaymiz. Xurshidjon Hasanov, Sarvarbek Isoqov, Jizzax.